Assalomu alaykum. Arashan Vodiy kanalini ashaddiy obunachilari, hurmatli akalar, ukalar. Alloh nasib qilsa, soat kech bo'lishiga qaramasdan tarobidan keyin kunduzi to'xtamay yomg'ir yog'ayotgani sababli o'zimizni qo'ramizdan bo'g'oz soliqlarimizni obzor syomkasini bitta chunki so'ragan aka-ukalarimiz ko'p, donalab uka tashab bering, qo'lini yaxshi tanimaymiz deganiga qo'lini obdon hammasini, kalla, quloq, yoshlarni hammasini ushlab mana ekan video yorug'ida akalar video obzor syomkasini qilib ko'rsatib tanishtirib o'taman akalar. Xudo xolasa bugunga 3-4 partiya qo'llarim bor. Soat ertalab xudo xolasa qo'ldan kelgancha qo'yib hammaniga tanishtirib o'tamiz qo'lini akalar. Bugun hafta kunimizga chorshanba, sananing 4-mart kunida Alloh nasib qilsa o'zimizni xonadondan bo'g'oz soliqlarimizni hammasini obdon tanishtirib o'tamiz akalar. 5-mart kuni video chiqadi. 5-mart kuni Alloh nasib qilsa ertalab video obzor syomkamiz chiqadi obzor. Akalar, videoni yaxshilab ko'rib, imkon darajasida obuna bo'lib qo'yishni unutmasizlar akalar. Biz bir boshdan o'z ishlarini, qo'lini, quloqlarini o'lchab ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Bo'ylarigacha o'lchanadi qo'lini. Qo'li muhimi yosh, bo'g'oz, kelajagi bor sog'liqlar. Hammasi quloqlik. Videoda uzoqlashmay turamiz. Ana bir boshdan tishlarni ko'rib o'tamiz. Tishlari 4 ta akalar. Bu birinchi sog'lig'imiz 4 tish. Erinmasdan oldidan o'tib qo'lini tishini ko'rsatamiz. Bu birinchi sog'liq mana shu. Bu birinchisi, yaqin bo'g'azimiz. Bu hali tishini chiqarmagan qo'l sog'liq akalar. Keyin quloqlarni, bo'ylarini keyin o'lchab tanishtirib o'tamiz. Bu birinchi qorin tugadi akina. Ha, xudo xolisa bu birinchi qoringa. Qo'li o'zi to'rov ham birinchi qorin. Mana. Ikkita akalar. Yangi ikkitaga tish chiqibdi. Bu ikkinchi sog'lig'im, uchinchi sog'lig'imiz. Endi mana 4-sini bir ko'ramiz. Tishlari. Akalar, tish 4 ta. Bu uchinchi sog'lig'imiz, 4-chi sog'lig'imiz. Hozir bu yerda birinchisi bilan oxirgisi o'sha 4 tish. Hozir bularni endi astodil quloqlarini o'lchab ko'rsatib o'tamiz yo'masa. Quloqlarini astodil o'lchab ko'rsatib o'tamiz akalar. Videoda uzoqlashmay turamiz. Bismillah qani. Quloqlarini o'lchaluvchi birinchi sog'lig'imiz akalar. Birinchi sog'lig'imiz quloqlari 20 plusda akalar. 20 plusga, xudo xolasa 20 ga behijolat tortaverasizlar. Bu ikkinchi sog'lig'imiz. Mana ekan kalsoga qo'yganda quloqlari 20 plusda. Buniki ham 20 akalar. Endi uchinchi sog'lig'imizni astodil ko'rsatib o'tamiz akalar. Kalso, hop. Quloq 20 akalar. Uch qarilib ketgan ekan. Uch qarilgan ekan. Endi mana oxirgi sog'lig'imiz, xudo xolasa quloqlarga ahamiyat berib qo'yasizlar, kalsosiga qo'yamiz. Qulog'i 20 plus 21 ga kelyapti. 20 ga olaverar ekansilar akalar. Endi sog'liqlarimizni bir boshdan akalar bo'ylarini o'lchab ko'rsatib o'tamiz. Keyin narxi bilan tanishtiramiz. Oxirgi 4-chi sog'lig'imiz bo'ylari 83-84 ga behijolat qo'y tanivaligini 83-84 ga ekan bo'ylari. Endi ikkinchi sog'lig'imiz bo'ylarini tanishtirib o'tamiz. Buni bo'ylari 85 akalar. 85 ga ekan buni bo'ylari. Endi keyingi qo'l sog'lig'imiz bo'ylari 86-87 ekan buni bo'ylari. Endi mana 4-chi sog'lig'imizni ko'rsatib o'tsak, jonivor qani metr yerdan qo'yganda akalar bo'ylarga o'zingizga baho berib olasizlar. 87 akalar, mana bosib turganimda 87. Qo'llarimizni astodil ko'rib oldinglar. Endi bularni narxini bir joyga qo'yadigan bo'lsak, sog'liqlarimizni 12 million so'mdan akalar bir joyga narxini 12 million so'mdan bir joyga qo'yib beramiz akalar. Hozirgi $1000 dan akalar so'mga 12 million so'mdan dastavka xizmatlari mutlaqo bepul, behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Endi bundan keyingilarni ko'rsatib o'taman akalar.
sog'liqlarni yaxshilab tanalayni to'rovini. Bu keyingi partiyamizga xudo xolasa, ikkinchi partiyamizga sog'liqlarni bo'g'azini nihoyatda noyapidan o'sha toza zot yo'nalishiga o'sha qiziqqan ukalarimizga to'rovini bir joyga xudo xolasa kelishtirib beramiz. Yana bir sharpelingga qo'zi qo'chqarimiz bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz. Sog'liqlarni lekin orqa tutumiga, orqa gazlariga, mana go'zalligiga yaxshilab baho berib qo'yasizlar. Sog'liqlarning kallalariga yaxshilab ahamiyat berish sizlardan. Mana. Akalar, qo'ylarni mana tutumiga o'zingizlar bilib bahosini berib olaverasizlar. Hozir qo'ylarimiz bo'ylariga metr qo'yamiz, tishlarini ko'rsatamiz. Quloqlarni ham o'lchab ko'rsatib o'tiladi. Videoda uzoqlashmay turamiz. Sog'lig'imizni mana ekan qo'lni yechib, astodil ko'rsatib o'tamiz. Nihoyatda kelishgan narsa, hozir buni bo'ylariga metr qo'yaman akalar. Quloqlari ham omili 19-20 zakonni keladi. Qo'yi tishini, bo'yini o'lchab ko'rsatib o'taman. Qo'y svetiga ham baho berib qo'yasizlar. Sog'lig'imizga metr hozir olib kelib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha bahosini berishsizlar. Sog'lig'imiz bo'ylari 87 akalar. Mana metriga quloqlari, kallalari. Tishini oching Chavazbek. Sog'lig'imiz tishlari 4 ta. Yosh, nihoyatda yosh narsa. Bo'ylarni ham ko'rib oldinglar. O'sha 86, 87 bo'ylari. Bir yoni bilan ham ko'rsating Chavazbek. Mana sog'liq orqalari. Endi mana yoni bilan ham bir aylantiringchi. Nihoyatda go'zal narsa. Yilllari ham даже bilinib qolibdi. Mana ekan sog'lig'imiz real holati. Buni akalar so'mmasiga keladigan bo'lsak, narxi 13 million so'm. Qog'ozga $1100 xudo xolisa dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Kelishiladi, xudo xolisa telefon qilaverasizlar. Qo'y bu yoni bilan ham bir ko'rsating Avazbek. Qo'y tutumiga lekin baho berib qo'yasizlar. Qo'y nihoyatda go'zal narsa, mana pochalari ham nihoyatda zo'r. Qo'y tish 4 ta. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. $1100 ga qo'limdan kelganicha yetkazib beraman. Qayerga bo'lsa ham. Buni shiriylari ham bor. Hozir ularni ham astoydil ko'rsatib o'tamiz. Jup-jupiga qilib olaverasizlar. Buni prosta tak qo'limda ushlab ko'rsatib berdim. 85 plusga qo'yib olaverar ekansilar akalar. Endi bundan keyingisini ko'rsatamiz. Narxi $1100. So'mga 13 million so'mga akalar. Endi akalar arashan sog'lig'ini yoshiga, go'zaliga ahamiyat berasizlar. Arashan sog'lig'ini kalla tutum, quloq joylashuvi akalar. Mana yuz chehrasi. Qo'yi Avazbek bir orqasini ham ko'rsatib o'ting. Sog'lig'imizning orqasini ham. Mana akalar. Tortinchi. Inshaalloh akalar razrez bor qo'ydi. Mana kalla uzunligi nihoyatda kelishgan. O'ta svet brendda akalar. Hozir buni bo'ylariga metr qo'yamiz. Videoda uzoqlashmay turamiz. Metrni olamiz. Janovarni bo'ylariga metr qo'yamiz. Akalar, bo'ylarni ko'rib olaylik. Bo'ylari 80. Tishlarini ko'rsating Avazbek. Tishlari 2 ta akalar. To'rga yangi buzayotdi ekanlar. Bo'ylari 80, lekin orqa razrezini bitta ko'rsatish qo'yi, orqasini. Toza narsa boqaman degan kushalarimizga mana ekan bog'azidan, nihoyat tozasidan qo'chqori zo'rini qo'shganman. Qo'limdan kelgancha, endi sog'liqqa o'zingizlar bilib baho berib olaverasizlar. Qo'limdan kelgancha ko'rsatib o'tdim. Buni narxiga keladigan bo'lsa akalar, narxi buni taqalishi 12 million so'mga dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Lekin agar toza arashan sog'lig'ini boqaman degan kukalarimiz qo'y o'zi farqli oladi. Qo'y kalla, quloq joylashuv hammasi o'zi mujassam sog'liqda. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bu ikkinchisi akalar. Birinchisini 1100 ga 13 millionga qo'ydik. Buni 12 million so'mga qo'ydik. Sog'lig'i endi xiyol iqi yetalab keyingisini olib chiqib ko'rsataverasiz Avazbek. Akalar, bu uchinchi sog'lig'imiz. Ko'rib qo'yasizlar. Avazbek orqasini ham bir ko'rsating-da shu sog'lig'i.
Mana akalar, orqang go'zalligiga ahamiyat berib qo'yasizlar. Endi yoni bilan ham bir ko'rsating sog'lig'i. Mashalloh deb qo'yasizlar akalar. Sog'lig'imiz 1 yoshda. Nihoyatda oldi stokalari ham butun sog'lig'imizni. Tutumlar juda kelgan. Buni bo'ylariga hozir 1 metr qo'yib o'tamiz. Quloq joylashuvlariga ahamiyat berib qo'yasizlar. Metr qo'yamiz. Akalar, buni bo'ylarini ko'ryapsizlar. 83-84. Xudo xolisa behijob aloqaga chiqilaveradi. Orqasini ko'rsating go'zalligini. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu sog'lig'imizni narxiga keladigan bo'lsak, $900 ga xudo xolisa dastavka xizmati mutlaqo bepul. Telefon qilaverasizlar. Xudo xolisa 3 ta 4 tasini bita olaman degan aka-ukalarimizga ham kelishlarida murosa qiladigan joyi bor. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati mutlaqo bepul narxda yetkazib beriladi. Qo'y birinchi qoringa tug'adi Alloh nasib qilsa. Arashan sog'liq akalar. Mana 4-chi sog'lig'imiz. Bunga bir baho berasizlar. Bu nihoyatda o'zgacha bog'oz sog'liq. Orqa razrezlari ham go'zal. Qo'y birinchi qoringa tug'adi. Quloq joylashuvlari ham nihoyatda joyida kelgan sog'lig'iki. Kalla tutumlari ham zo'r. Hozir buni bo'ylariga metr qo'yamiz. Sog'lig'i astodil bir ko'rib qo'ysizlar. Ancha vazminlagan. Yillari ancha bilingan jonivorni nihoyatda go'zal narsa. Hozir bunga metrni qo'yib ko'rsataman. Metriga bir narsa deyman, bo'ylari 85 plusda. Behijolat kilometrlar osani bo'laveradi. Sog'lig'i astodil ko'rib qo'yasizlar. Nihoyatda zo'r narsa. Go'zal. Bular narxiga keladigan bo'lsak, bu sog'lig'imizni summasi bo'ladigan o'sha taqaladigan joyi yetkazib beradigan joyimiz $1000 ga, xudo xolisa dastavka xizmati mutlaqo bepul yetkazib beriladi sog'lig'i. Orqalari nihoyatda go'zal. Oxirgi partiyada shu 4 test chiqdi. To'ravini bir joy oladiganlar ham behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Buni bo'ylari o'sha 85 plusda. Sog'liqqa yaxshilab ahamiyat berib qo'yasizlar. Nihoyatda go'zal narsa. Tishlarni ham avazbek bitta ko'rsatib qo'ying. Qo'y birinchi qoringa tug'adi. Akalar. Tishi 2 ta. Nihoyatda go'zal narsa, akalar. Behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Sog'lig'i astodil ko'rdinglar. Bu yoni bilan ham bir ko'rsatib qo'ying avazbek. Mana ekan sog'lig'imiz. Nihoyatda tutumi go'zal narsa. Bo'ldi. Orqa tomoni bilan ham bitta ko'raylik qo'y. Mana. Akalar, nihoyatda tekis narsa. Aloqaga chiqaverasizlar. Hozir Sharpelini qo'ziqo'chqarimiz bor. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Videoda uzoqlashmay turasizlar. Qo'chqorni menda noyapini o'sha tani tuyni bor, liniyasi borini so'ragan aka-ukalarimizga xudo xolisa video chiqaryapman. Sharpe liniyadan qo'ziqo'chqarimiz. Yosh oyligiga kelsak 8 oylik jonivar. Quloqlari 22 plusda. Yosh oyligi 8 oylik. Chiqqan qo'rasi nihoyatda qimmat qo'radan chiqqan qo'zi. Buni mashinkada men tagidan olib tashlaganman, chunki ichkari issiq qo'ramda yurgan qo'zi. Qo'zimizni xudo xolisa tutumlari nihoyatda zo'r. Kalla, svet, quloq hammasi joyida, Alloh nasib qilsa. Faqat chiroyli qarov qo'liga qo'shaman degan aka-ukalarimizga maslahat beraman. Mana shu qo'chqarimizni Alloh nasib qilsa qo'shib, Alloh nasib qilsa zo'r natijalarni qiladigan aka-ukalarimizga tavsiya qilaman qo'chqorni. Tishini bitta ko'rsating avazbek, qo'zini. Akalar, tishlari hali guruch. Qo'chqarimizni yoshlari 8 oylik. Nihoyatda tutumi kelishgan qo'zi qo'chqor. Bo'ylariga hozir men metr qo'yaman. Metriga bir baho berasizlar. Quloq joylashuvlarini ham bir ko'ringlar. Qo'chqor nihoyatda lekin sog'liqqa ishladi. Sog'liqqa ishlaydigan narsa. Mana bo'ylar 86. 86. Behijolat bo'ylari
86 nihoyatda yaxshi natija. 8 oylik qo'ziga. Qiziqqan aka-ukalarimiz bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bu qo'chqarimizni nihoyatda o'zimizga qarashli qo'ridan sotib olingan. Mana orqalarini ham bir astodil ko'rib qo'yasizlar. Nihoyatda go'zal, ochiq. Mana ekan. Qo'chqorni quloqlari ham vashshi kelishgan. Mana. Bu nihoyatda qimmatxo'ridan chiqqan qo'zi akalar. Chunki yoshligidan havas qilib, niyat qilib boqqanmiz. Liniya Sharpe onasi bilan $6000 o'sha paytda bir jup soliq sotib olingan. Bu o'sha o'zimizni qo'rida tushgan. Xudo xolasa qo'zini sotuvga chiqardik. Mashinkada tozalab olib tashalgan qo'chqor. Mana ekan yunglari o'sib, ancha o'ziga kelib jonivor. Quloqlariga ahamiyat berib qo'yasizlar. Mana ekan akalar. Quloqni uzunligiga yaxshilab zesab qo'yasizlar. Qo'chqori kallalari nihoyatda tutumi zo'r narsa. Buni so'mmasiga keladigan bo'lsak, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Mehrimiz tushib qolgan qo'chqoriga nihoyatda quloq joylashuvlari juda kelishgan. Bo'ylari o'sha 86, bu degan 85 plusda. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Buni narxiga keladigan bo'lsak, taqalgan joyi $1300 ga qo'chqarimni beraman akalar. Liniya Sharpe. Faqat green kartasi yo'q xolos bu qo'chqarimizni. Oldingi qo'ygan qo'chqorlarimizda green karta bo'lganda, bu qo'zini chunki yoshligidan mehr berib baqilgan narsa. Agar buni green kartasi bo'lsa, to'g'risini aytishim kerak, men 3300 mingga ham qo'ymayman bu qo'chqorni. Chunki narxi o'zi bilan bo'lib ketadi. Qo'chqor hozir bu yeni bilan ham bir ko'rsatib o'tadi Avazbek. Akalar, qo'chqorni mana ekan. Quloq kallalariga yaxshilab zesab qo'yasizlar. Lekin ishlab turgan narsa. Xudo xolasa, olgan inson kam bo'lmadi. To'g'risini aytishim kerak, ozgina kundan keyin o'zini ko'rsatadi qo'chqor. Hozir men liderni bolalarni astodil sizlarga ko'rsatib o'taman. Liderdan 5 ta tushgan. Lider qo'chqarimizdan tanimaganlarga rasmlarigacha ko'rsatib qo'yaman video davomida. Keyingi hozir ularni ham bir bu yoqqa olib chiqib, ena bola holatda bolalarni ko'rsatib o'taman akalar. Baho berish sizlardan. Buni narxiga keladigan bo'lsak, $1300 ga O'zbekiston bo'ylab imkon darajasida yetkazib berishga harakat qilamiz akalar. Bexijolat aloqa qilasizlar, video ertalab yuklanadi Alloh nasib qilsa. Qo'chqorga lekin baho berish sizlarda. Quloqlari 22 plusda ekan. Keli, xudo xolasa o'tkazgan vaqtingizni rozi qo'yasizlar. Liderni bolalarni Alloh nasib qilsa ertaga astodil ko'rsatib o'tamiz. Hammani tanjaninglar sog' bo'lsin. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar xudo xolasa. Telefonimiz 24 soat aloqada akalar. Bugungi video uzayib ketadi akalar. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Biz minnatdormiz. Alloh barakasini bersin.